Do'stlar, hammaga salom. Bu Texnogo kanali. Men Aziz. Men o'zimni iPhone'imdan zerikdim. Ochig'ini aytaman. O'zimni iPhone 6 Pro Max'imni bilasizlar. 16 Pro Max'ni 1,5 yildan oshiq ishlatdim, chunki uni men 2024-yil sotib olgan edim. 16 Pro Max'imdan zerikdim. Endi menga 16 Pro Max kerak emas demoqchi emasman. 16 Pro Max'ni ikkinchi telefon qilib qo'ymoqchiman. Tushuntira oldimmi? Misol uchun odamda bo'ladi-ku, misol uchun bitta texnikani ishlatib yuradi, misol uchun bitta telefonni misol uchun 6 oy ishlatadi yoki 1 yil ishlatadi, 2 yil ishlatadi, oxiri oqibat baribir o'sha telefondan zerikadi. Menda shunaqa odat bor, qanchadir vaqt ishlatganimdan keyin zerikaman, lekin o'sha telefon qotmasdan ishlaydi, normal ishlab beraveradi, lekin tashqi ko'rinishdan o'zi umuman telefonni yuz tuzilishlaridan zerikasiz va qanaqadir o'zingizga yengillik qilmoqchi bo'lasiz va men o'zimga yengillik qilmoqchi bo'ldim. Menga nech pulga tushdi bu iPhone Air? Bu 256 talik blue rangi $980 tushdi. Ya'ni bu telefonni men birinchi telefon qilib ishlatib yuraman. Bilmadim. Balki 6 oy ishlatib yuraman, balki 1 yil davomida ishlatib yuraman, balki 2 yil ishlatarman, uni bilmadim. Qachonki zeriksam boshqasiga alishtirib olaman. Muammo emas, men aytmoqchi bo'lganimki, odam baribir o'ziga qanaqadir yengillik qilish kerak deb o'ylayman. Men shu etapga yetib kelman. Oxir oqibat shu 16 Pro Max'imni ikkinchi telefon va birinchi telefonimni iPhone Air qilmoqchiman. Chunki o'zi iPhone'larni o'zi o'tgan yil bilasizlar, taqdimoti bo'lganda iPhone 17-seriyalari chiqqandi va orasida iPhone Air ham taqdim qilishdi va iPhone Air men obzor qilganman. Agarda siz obzorini ko'rmoqchi bo'lsangiz, mana tepadagi havola qoldiraman, bemalol o'tib ko'rsanglar bo'ladi. Men o'tgan yili bu iPhone Airni gold rangini qilganman, obzor qilganman. Gold rangi ham chiroyli, lekin ko'proq menga ko'k rangi yoqadi. O'zi azaldan ko'k rangi yoqadi menga. Ochib ko'ramiz. Hozir men sizlarga bitta foydali ma'lumot bermoqchiman. iPhone'ni ochishdan oldin men aniq bilaman, ko'pchilik ham yangi iPhone sotib olmaydi, chunki hammaning sharoiti har xil. Ko'p sotiladigan iPhone'lar ikkinchi qo'l iPhone'lar bo'ladi, ya'ni ishlatilgan bu iPhone'lar bo'ladi va ko'pchiliklar o'shani sotib oladi. Nimaga? Chunki yangisiga qaraganda ancha arzonroq bo'ladi. No aytmoqchi bo'lganimki, siz ham qachondir niyat qilib qo'ygansizki, yangi iPhone o'zim sotib olaman, o'zim banking qilaman, birinchi qo'l bo'ladi, hech kim ishlatmagan bo'ladi deysiz. O'sha paytda shoshma-shosharlik qilish kerak emas. Siz qatdan sotib olishdan qat'iy nazar, ya'ni siz bozordan sotib olasizmi, magazindan sotib olasizmi? Mana shu to'g'risida men video release qilib chiqazgan edim Instagramimga 1 milliondan oshiq ko'rildi. Bu ikkinchi videoim qilib chiqazgan edim Instagramga. Birinchi chiqazgan videom ham Instagramga joylashtirgan edim, u ham 1 milliondan oshiq ziyod ko'rilgan edi. Mana endi YouTube'dagi auditoriyamga, ya'ni sizlarga ham shu narsani ulashmoqchiman. Siz o'sha sotib o'tgan paytingizda korobkasini orqasida seriyaning nomeri bo'ladi. Baribir sizning yoningizda ikkinchi telefoningiz bo'ladi, yoki iPhone yoki Android smartfoningiz bo'ladi, internet bo'ladi, to'g'rimi? O'shanda siz Google ga kirasiz. Google kirganingizdan keyin qidiruv bo'limiga, ya'ni poisk bo'limiga mana shuni qilib yozasiz. Mana ekraningizda ham sizlarga havola qoldiraman, ya'ni Apple Check Serial Number deb yozasiz. Yozganingizdan keyin birinchi sayt chiqib keladi, ya'ni Apple rasmiy sayti chiqib keladi. O'shanga kirasiz, kirganingizdan keyin oxiriga tushganingizdan keyin sizdan seriyaning nomer so'raydi. Seriyaning nomeri mana bu iPhone'dan korobkasining orqasida seriyaning nomeri bo'ladi. O'sha seriyaning nomeri birga bir qilib yozasiz. Yozganingizdan keyin sizga ikki xil narsa chiqazib beradi. Apple o'sha rasmiy sayti chiqazib beradi. Birinchisi deydi, telefoning aktiv holatda, mana shu kun, mana shu chislo kuni, mana shu yil ochilgan. Ya'ni yoqilgan, qaytadan upakovka qilib qo'yilgan bo'ladi u. Tushunasizmi? Uni olish kerak emas, u aktiv bo'ladi. Chunki kimdir ochgan bo'ladi telefoningiz yoqqan bo'ladi, aktivatsiya qilgan bo'ladi. Mayli zaryadga qo'ymagan taqdirda ham demoqchiman. Tushunasizmi? Yana qaytadan uni artib, surtib, qaytadan upakovka qilib qo'yishgan bo'ladi. Va ikkinchi holati esa siraz aytadi, bu no aktiv deb yozadi. Ya'ni bu umuman telefon yoqilmagan, ya'ni upakovkadan ochilmagan bo'ladi. Tushuntira oldimmi sizga? O'sha shunaqa iPhone sotib oling. Men iPhone 17 ni o'zini sotib olasizmi $900 ga yoki iPhone 17 Pro sotib olasizmi $1300 ga, nima bo'lishidan qat'iy nazar, siz o'zingizning pulingizga sotib olasiz va tekshirib olishingizga 100% haqqingiz bor. O'shaning uchun har doim no aktiv sotib oling. Mana men ham bozorga tushdimda, mana bularga murojaat qildim. Play Store o'zimiz do'stlarimiz menga no aktiv kerak, aktiv kerak emas. No aktiv top beringlar dedim, top berishdi. Topsa bo'ladi bozorda, chunki juda ham talab ko'p, juda ham telefonlar ko'p.
Magazinda xuddi shunaqa birorta magazin kirdingizmi, unda o'ta aktivmi, noaktiv telefoni yo'qmi, chiqib ketingda boshqa magazinga boring, boshqa magazindan oling. Mayli, noaktiv lekin aytib qo'ying, $10, $20 qimmatroq bo'ladi. Uni siyosati shunaqa, bilmadim, o'zi aslida bir xil bo'lishi kerak, lekin siyosati shunaqa, $20, $15 qimmat bo'ladi, lekin ko'zingizni chirt yumingda $20 qo'shib noaktiv iPhone sotib oling, maslahat. Mana shu iPhone Air ni $980 ga sotib oldim, lekin uyda 2 hafta yotdi. Ochganim yo'q. Lekin sotib olishdan oldin ishtiyoqim shunaqa baland bo'ldi, hozir boraman, bozorga sotib olaman, o'sha zahotda o'zida ochaman dedim telefonni. Lekin uyga kelishim bilan hafsalam o'lgani yo'q. Syomkalarim ko'payib ketganligidan iPhone Air naryoqda chang bosib yotdi. Ochig'ini aytaman, $980 ga tushdi, noaktiv sotib oldim. Har doim aytaman, sizlarga ham noaktiv iPhone sotib oling deb. Har doim shunaqa qiling, yangi iPhone sotib olsizmi, noaktiv sotib oling. Aktiv sotib olmang, chunki men sizlarga mana shu narsani bo'lishyapman. Endi kimdir baribir shu narsani aytish kerak-ku, mana shu narsani men sizlarga aytyapman. Agarda buni puliga men iPhone 11 olganimda $980 ga salkam $1000, 5 ta iPhone 11 bergan bo'lardi. Lekin men iPhone Air oldim, chunki iPhone Air ni men o'shanda o'tgan yil obzor qilganimda, agarda men yangi iPhone sotib olsam ham iPhone Air sotib olaman. iPhone 17 Pro, 17 Pro Max sotib olmayman. Menga mana shu qiziqroq, ingichkaligi dedim. Chunki menga bu boshqacha hissiyot beradi dedim. Mana endi ochib ko'ramiz. Xullas ko'p gapirib yubordim. Qani, bismillahirrohmanirrohim. Voy. Mana. Mana ingichkaligini qaranglar. Voy joningdan. O'shani ko'ryapsizmi? Mana ingichkaligini. Ranglari ham ajoyib. Menga mana shu ko'k rang yoqardi ko'proq. Tushunasizmi? Mana shu ko'k rangi menga ko'proq yoqardi. Вообще asab. Juda asab. Muah bo'lib turibdi, borib. Dahshat. Ichidan har doimgidek Apple qurumsoq. Mana shu joylar bilan bizani xursand qiladi-yu, lekin mana bunaqa aksessuarlar bilan xursand qila olmaydi. Type-C kabelki chiqdi faqatgina. Bo'ldi, boshqa narsa chiqmaydi. Boshqa narsa kutish ham kerak emas. Endi adapterlarimiz bor, Xudoga shukr. Lekin yangi iPhone Air sotib olgan odam yana yoniga $20 qo'shib, yoki $25 qo'shib adapter sotib oladi. Mana shu iPhone Air ni men endi o'zim ishlatib yuraman. 16 Pro Max esa ikkinchi telefon bo'ladi, birinchi telefon esa iPhone Air bo'ladi. Mana yonda. Har joyingda. Вообще klass. Вообще klass. Bizani maqolimiz borki, go'zallik qurbonlikni talab qiladi degandek. Men ham mana go'zallikka uchdim, qurbon bo'ldim. Kim yomon ko'radi chiroyli narsani aytinglar. Hamma yaxshi ko'radi chiroyli narsani. Chunki chiroy bo'lganligi uchun, chiroyliroq boshqa iPhone'larga bo'lganligi uchun ham sotib oldim. Endi o'ylashingiz mumkin, bu ham tez qirilib, chizilib ketadimi deyishingiz mumkin. iPhone 17 Pro, 17 Pro Max larga qaraganda tez qirilib, chizilib ketmaydi. Petno bo'lib ketmaydi yonlari. Izlab qolib ketmaydi. Sababi 17 Pro, 17 Pro Max lar bilasizlar o'zingizlar, yon ramkalari alyuminiy bo'lib chiqqanligi uchun tez qirilib, tez chizilib ketadi, lekin issiqlikni lekin tez tarqatadi. Lekin buni yon ramkalari xuddi iPhone 16 Pro, 16 Pro Max kabi va iPhone 15, 15 Pro Max kabi yon ramkalari titan, ya'ni mustahkam, uncha-munchaga qirilib, chizilib, petno bo'lib ketmaydi, dog'lar bo'lib ketmaydi demoqchiman. Bir xillar bor, kuniga har kuni chexollar alishtiradi, chexolni taqadi, yechadi, yana taqadi, yechadi. O'sha paytda qirilib, chizilib ketishi mumkin. Alyuminiy shunaqa, lekin titan uncha-munchaga qirilib, chizilib ketmaydi. Mana shu tomoni plyusi. Mendan juda ham ko'pchilik so'rashadi, mana shu iPhone Airda 05X bormi deb. Haligacha so'rashadi. iPhone Airda 05X yo'q. Agar 05X bo'lganda yoniga bitta kamera qo'shib qo'yishgan bo'lardi. Bu bitta kamera bo'lganligi uchun bunda 05X yo'q. Ultra keng qamrovli kamerasi yo'q. Mana o'zingizlar ham ko'rishingiz mumkin. Foto rejimda ham 1X va 2X bor va video rejimda ham 1X va 2X bor. Bo'ldi, 05X yo'q. 05X faqatgina Pro modellarda bor hozircha. Pro, Pro Max yoki iPhone'ni o'zini, misol uchun 17 ni o'zida yoki 16 ni o'zida, 15 ni o'zida, 13 o'zida, hattoki iPhone 11 da ham bor, iPhone 11 da ham bor. Hozir ko'ringlar. Просто men ishonch
bor bo'lishi kerak. Telefon o'chib qolibdi xullas. 05x bor, aniq bilaman iPhone 1da ham, lekin bunda bitta kamera bo'lganligi uchun bunda 05x yo'q. Xudo xohlasa kelasi yil iPhone Air X chiqadi deyishyapti. Insiderlar shunaqa deb aytishyapti va yoniga bitta kamera qo'yishadi mana bu joyiga va u ultra keng qamrovli kamerasi bo'ladi deb o'ylayman, katta ehtimol bilan va unda keyin 05x da bemalol rasmiy videoga tushirsangiz bo'ladi va mana bu joyda sizlar ko'rayotgan bo'lsanglar 2x turibdi-ku, bu toza 2x emas, ya'ni optik zoom emas bo'lmoqchiman. Bu kropka beradi, ya'ni soft yordamida orqali ishlaydi. Ya'ni soft orqali qo'shib yuborishgan. 48 megapiksel bo'lganligi uchun 2x da ozgina yaqinlashtiradi va sizga 48 megapikselda emas, 12 megapikselda rasm tushiradi, lekin sifati zo'r ham bo'ladi deb aytolmayman, yomon ham bo'ladi deb aytolmayman. O'rtacha, normal bo'ladi. Chunki kesadi soft yordamida. O'shaning uchun 2x ham qo'shib qo'yishgan. Nimaga men o'z 16 Pro Max ni Airga o'tdim? Sababi birinchi o'chirda 16 Pro Max 609 dyum, ya'ni qo'lga juda ham katta. Juda ham katta, realniy katta. Tutib yurgan odamlar biladi o'zi, realniy katta. Bitta qo'lda misol uchun SMS yoza olmaysiz. Men katta bashmaldog'i u yoqqa klaviaturaga yetib bormaydi. Uni sal kichikroq qilishingizga to'g'ri keladi. Nimadirlar ish qilmoqchi bo'lsangiz, kattaroq ishlar qilmoqchi bo'lsangiz, qo'llarimiz tepaga bir xillarda yetib bormaydi. Bitta qo'lda ishlatsak, ikkita qo'lda ishlashimizga majbur bo'lib qolamiz. Rulda yuradigan odamlar vaqti gapirmasa ham bo'ladi. Pro qulay, lekin qulayligiga qulay, lekin juda ham kichkina. Bu ham kichkina ham emas, katta ham emas. 605 dyum. Qo'lga juda ham zo'r tushadi. Mana kompaktni qo'l ko'rayotgan bo'lsangiz, o'zingiz ham mana plotniy o'tiribdi qo'limda. Va tashqi ko'rinishi va buni ingichkaligi ochuvdan ochuv aytaman, kayf berib qo'yadi. To'g'risini aytaman, ochuvdan ochuv kayf berib qo'yadi. Ikkinchidan, men iPhone'ni bir xilligidan charchadim, chunki 16 Pro ham, 17 Pro ham, 15, 14, 13 larni ham kamera dizayni orqa qismi deyarli bir xil. Faqatgina kamerani razmeridan farqlamasangiz, katta kichikligidan va Pro 17 Pro Max'da kamera obodoki 10 tomonga cho'zilib ketgan. Lekin o'sha joylashuv, o'sha arxitektura bir xil deyarli demoqchiman. Bunda esa sal o'zgacha yondashgan va ingichkaligi ham juda ham odamga kayf beradi. Men ochig'ini aytaman, mana shu tomondan men kayf qolman, lekin bu telefon bo'yicha, ya'ni bu iPhone bo'yicha men hali o'zimni fikrimni aytolmayman. Masalan, batareykasi zo'r ekan, ishlashi zo'r ekan deya olmayman, lekin buni ham minuslari bor. iPhone Air ishlatib yuradigan insonlar bilan gaplashdim. Chimo qanaqa buni kolonkasi, telefonlar bo'lganda, cho'nchaging, telefoning bo'lganda, senga qo'ng'iroqlar bo'lib qolsa, eshitib olyapsanmi ovozini desam, ular aytishdiki, bir eshityapman, bir eshitmayapman, vibratsiyadan bilyapman. Hattoki Telegramdan dedi, голосовой сообщение senga kimdir tashlasa, deyapti, sen bemalol eshitib ketolmaysan. Men bunaqa eshityapman, qulog'imga tutib eshityapman, eshitilmayotganligi uchun. Shovqin joylarda deyarli umuman eshitmayapman dedi. Mana o'zingizlar ham ko'rishingiz mumkin, chunki bunda stereo dinamikaga ega emas, bitta kolonka qo'yilgan, ya'ni mono dinamika. Mana bu past qismida kolonkasi bor desanglar adashasizlar. Mana bu ochuv joylar faqatgina mikrofon. Faqatgina tepa qismiga, ya'ni dinamik oroli tepa qismiga, uxovkaga qo'yilgan kolonkasi. Bo'ldi. Mana hozir o'zingiz eshitishingiz mumkin kolonkasi, lekin realniy ovoz chiqarishi juda ham past. Qani zvuk? Mana. Eng baland. Mana. Eshitdinglar? Eng baland turibdi. Past, lekin haqiqatan past. Men qiynalmayman deb aytolmayman. Nimaga? Chunki men Apple Watchga ulayman va qo'ng'iroqlar bo'lsa, men Apple Watchim orqali bilib olaman. Va Apple Watchim menga vibratsiya beradi va sirazi bilaman kim telefon qo'yayotganligini va hattoki u ham jirinlaydi, ovozi yetarli darajada yaxshi. Batareykasi juda ham kichkina. Mana bu qismidan boshlab mana bu qismigacha batareyka joylashtirilgan. Adashmasam 3300 yoki 3.5 mAh batareyka qo'yilgan. Hozir anig'ini aytolmayman, lekin Pro dan ham kichkina, Pro Max dan ham kichkina. 17 Pro Maxdan batareyka milliamperi kichkina va batareyka milliamperi kichkina bo'lgandan keyin u tabiiy hol zaryadga ko'pga yetmaydi. Men lekin necha soat yetishiga men aytolmayman, chunki men o'zim hali to'laqonli ishlatib ko'rganim yo'q. Mana hozir ko'zinglarning oldida aktivatsiya qildim. Men buni 1 oy ishlataman, keyin fikrlarimni bildira olaman. Yana qanaqa minuslari borligini va mana bu qismiga, kamerani mana bu qismida ko'rasizlar, obodoku zoom bo'ylab ketgan. Avalniy bo'lib ketgan. Mana shu joylariga telefonni, ya'ni iPhone'ni butun bor mikrosxemasi, platasi bormi, chipi bormi, balo battari bormi, mana shu joyiga joylashtirilgan va mana shu joyi ko'proq qiziydi. Rolik mana shundan iborat edi, lekin men bir narsani aytib ketmoqchiman sizlarga. Agar sizni qo'lingizda iPhone 14 yoki 15
bo'ladigan bo'lsa, mana shu iPhone Air ga qiziqqan bo'lsangiz, qiziqmay emas, sotib oling. Qurbingiz yetsa sotib oling. Ikkinchi telefon qilib oling yoki birinchi telefon qilib olingda, o'sha 14-15 ikkinchi telefon qilib oling. Lekin 15 dan voz kechib yoki iPhone 16 dan voz kechib sotib olib turib, yoniga pul qo'shib turib yoki qo'shmasdan turib, yangi iPhone Air sotib olaman, menga ingichkaligi kayf beradi, maza qilaman, bu boshqa odamlardan ajralib turaman desangiz, xato qilasiz. Sababi ko'p narsa yo'qotasiz. Men ko'p narsa yo'qotmayman, chunki men 16 Pro Max'ni sotib o'rganim yo'q. 16 Pro Max'imni ikkinchi telefon qilib ishlatib yuraman. Kamera kerak bo'ladigan bo'lsa, 05x kerak bo'ladigan bo'lsa, iPhone 16 Pro Max'im bor. 5x kerak bo'ladigan bo'lsa, 16 Pro Max'im bor. Ko'proq zaryadga yetib berish kerakmi? Menga telefon ko'proq kerakmi? Soch kuni bo'yi kerakmi? 16 Pro Max'ni ishlatib ketiraman. Birinchi telefonimni Air uyga qo'yib ketiraman-da, 16 Pro Max'imni ham ishlatib ketiraman. Tushuntira olaman sizlarga. Lekin birinchi asosiy telefon qilib, yoningizda boshqa iPhone telefonlar bo'lmasa, Apple'ni boshqa ustroyslari bo'lmasa, Apple Watch'lar bo'lmasa, iPhone Air'da qiynalib qolasiz. O'zingiz qiynalib qolasiz va o'zim ko'zim bilan shu narsalarni ko'rdim. Ya'ni iPhone Air sotib olgan odamlar bir haftadan keyin qaytarib, sotib yorib turib, yana boshqa iPhone olib ketganlarni ham ko'rdim. Tushuntira oldimmi? Men bunga qiziqdim, chunki ingichkaligi va noyob bo'lganligi uchun, boshqa iPhone'lardan ajralib turishi uchun va boshqa odamlardan men o'zim umuman ajralib turishim uchun ham ingichkaligi menga kayf bergani, o'shaning uchun ham sotib qoldim. Mana shunaqa gaplar. Rolik mana shundan iborat edi. Yoqqan bo'lsa bitta like bosib qo'ying va kanalimga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Keyingi roliklargacha sizlar bilan aziz bo'ladi.